Assalomu alaykum, Gilamlar 300 kanali obunachilari, yaxshimisizlar, sog' salomat yuribmisizlar? Xudo xohlasa do'konimizdamiz. Do'konda sizlarga xudo xohlasa zo'r zo'r скидка larni qo'yib beramiz. Bizani ham ochilganimizda, obunachilar, 1 yil bo'libdi, obunachilar. Demin 1 yil vaqt ham o'tib ketdi. Vaqt yetishmay minutda xudo xohlasa sizlarga подарка larni, nelarni qo'yib beramiz. Ham Qurbon Hayit, hamda shu hisobida sizlarga zo'r sovg'alarni qo'yib beramiz. 2 metr, 3 metrlik joy namozlarni, nelarni qo'yib beramiz. Bu joy namozlarimiz, obunachilar, do'konimizga kelib bir dona gilam xarid etsangizlar ham, 1 millionlikmi, 2 millionlikmi xarid etsangizlar ham бесплатный mut beriladi. Do'konimiz nomidan xudo xohlasa nechaga olsangizlar ham бесплатный mut beriladi. 1 millionlik, 2 millionlik qarz olsangizlar ham. Keyin agarda ko'proq 5 million, 5 milliondan ziyodroq xarid etsangizlar, bu gilamlarni shundayla бесплатный mut qo'shib beramiz. Bu faqat 10 kun davom etadi, obunachilar. Shu Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rib keldik deysizlar, ishi gilam бесплатный mut bo'ladi. 5 million so'mlik, 5 million so'mdan ziyodroq savdo ishlasangizlar, xudo xohlasa savdo qilsangizlar бесплатный mut beramiz. Agarda 10 million so'mlik xarid etadigan obunachilar bo'ladigan bo'lsa, ishi gilamni бесплатный mut beramiz. Buni размер i 2,5 metr, 3,5 metrlik размер, obunachilar. Бесплатный mut beramiz. Kelasizlar, do'konimizda 12 oy qarzini gilam xarid edasizlar, xohlagan gilamlaringizni xarid etsangizlar, bo'lib to'lab imkoniyati bor. O'zini narxini bo'lib to'lash imkoniyati bor. Kelinglar, bemalol xarid etinglar. Xudo xohlasa endi birinchidan gilamlarimizdan narx navolari bo'yicha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa sizlarga zo'r zo'r скидка larni и toza yangiliklarni ko'rsatib boraveramiz. Do'konimizga yana kiraverishda bu metrajlarimiz oltin svet yuritilgan и paxta xili, sifati nasi zo'r, в общем, dahshat zo'r o'zi. Baholar ham 250, 220 sotilgan. Hozirda xudo xohlasa Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rib keldik deysizlar, bir laykni bosib, joy namozi ham bu gilamdan подарка olsangizlar bo'ladi. Bu gilamimizdan 190 ming so'mdan xarid etsangizlar bo'ladi. Kelinglar, bemalol xarid etaverasizlar. Baholari arzonladi xudo xohlasa. Keyin imunda mayda gulli, sifati nasi yaxshi, har xil размер lari, har xil nalari bor. Bu o'zi ham dahshat bo'lib turadigan o'zidan biri. Sifatlari nalarini, в общем, gap yo'q. Yuvib suqib ishlatiladi. Bahasi ham 150, 140, kami 120 sotilgan. Kelinglar, Gilamlar 300 do'konidan xudo xohlasa bu o'zidan ham takiz 100 ming so'mdan qilib beramiz. Kelasizlar, bemalol xarid etib ketaverasizlar. Sifatlarini, nalarini o'zimiz javob beramiz. Dahshat o'zi. Keyin fe'ruzakash rang tushgan, aralashgan, xohlasangiz buningning o'zidan ham bor, sifati nalari yaxshi, yuvib suqib ishlatiladi. Bu o'zimizdan bahosi 250, 220, kami 200 sotganmiz. 190 ming so'mdan kelib bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Oltin svet yuritilgan deysizmi, high tech dizaynda deysizmi, buningning gullari deysizmi, xohlaganlaringizni shu 1 oydan 12 oy davomida halol nasiya o'zini pulini bo'lib to'lash imkoniyatlari bor. Keyin do'konimizda metrli variantlari dim ko'p, obunachilar. Metrli deysizmi, tayyor deysizmi, kimlardir mening yo'laklar nalar kerak bo'ladigan bo'lsa, obunachilar, bahosi 50 ming so'mga tushib turibdi. Kelinglarda, masalan, bularni ham xarid etsangizlar bo'ladi. 10 metr olsangiz 500 ming so'm bo'ladi. 500 ming so'mdan 5 oyda to'lasangiz bo'ladi. Oyina 100 ming so'mdan tushadi. Xohlasangiz bu gulda, xohlasangiz bu gulda kelib turib bemalol xarid etaverasizlar. Har xil dizaynda, har xil ko'rinishda, har xil sifatda gilamlarimiz bor. Keyin xohlagan obunachilar buningning sifatli yaxshiroqlari ham bor. Narxi 80 ming so'm. Keyin 50 ming so'mdan buningning 1 metrlik qizil цвет lari ham bor. Obunachilar, kelinglar, bular ham 50 ming so'mdan xarid etaverasizlar. 5 metr chiqadi. 250 ming so'm bo'ladi. Uni ham bir 5 oy, 3 oyda to'lasangizlar bo'ladi. Bo'lib to'lasangizlar. Arzimagan puldan tushadi oyingizga. Keyin agarda иранский zo'r gilamlar desangiz, masalan, buning gilamlarimiz ham bor. Kvadrat metri 300 ming so'm, 250 ming so'm, 200 ham bor, aralash. Hammasidan baholarni tushirib, arzon baholarda ko'p ko'pmiz. Bularni ham yana 190 ming so'mga tushirdik. Kelasizdan bemalol xarid etaverasizlar. Bularni ham shu 12 oya qarzini ishlasangizlar bo'ladi. Qarzini har oyda bo'lib-bo'lib to'lab berasizlar. Buning uchun bizlarga pasport, plastik kerak bo'ladi. O'zini narxini keyin 12 oy davomida bo'lib to'lab yuraverasizlar. Pena seni hech qanday o'zmaydi. Keyin imenniy vazlarimiz ham bor. Buni sizlar bo'yicha qarang. В общем, dahshat. Bahasi 60 ming so'mdan. Kelinglar, bemalol xarid etib ketaverasizlar. Kvadrat metri 60 ming so'mdan. Keyin qalinroqini so'ragan obunachilar, qalinroqlar ham bor. Bularni keyin desangiz 120 ming so'mlik, xudo xohlasa, shu Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rib keldik desa, takiz 100 ming so'mdan qilib beramiz. Kelinglar, bemalol xarid etaverasizlar. Hammasini arzon baholarda. Keyin ibuajam bor, bu narsalar imon qarang, dahshat zo'r turadi. Bahasi ham qimmat emas, 80 ming so'mdan. Eni 4 metr bo'ladi. Agarda 10 metr olsangiz ham 40 kvadrat 1 million 600, 3 million 200 ming so'm bo'ladi. 12 oy davomida to'lab bersangiz bo'ladi. Agar 10 oy olaman desangiz, oyina 320 ming so'mdan tushadi. Bir ulli dalangiz bo'lsa, ponni egallab turadi. Keyin bizada eminingning vazlar ham bor, bular. Turkman pechat deysizmi, gulli deysizmi, har xil dizaynda, har xil sifatda gilamlarimiz bor. Gilamlar kerak bo'lsa, shu bemalol shu Gilamlar 300 magazindan kelasizlar. Arzon narxlarda xudo xohlasa sizlarga cho't ketib, keyin bizada o'zini pulini bo'lib to'lagandan keyin dastlabki olib borib to'shab berish, qirqib, tikib, taxlab berish xizmatlari bor. Ular bесплатный mut bo'ladi. Agar 5 million so'mdan oshsa bo'ldi, uyingizga olib borib, qirqib, tikib, taxlab, ajoyib to'shab berib keladi bolalar. Ular bесплатный mut bo'ladi. Shu turgan gilamlar ishga rahmat, yaxshi. Ishi turgan gilamlaringizni xalqlaringizdan 1 oydan 12 oy davomida bo'lib to'lab olsangizlar bo'ladi. Общем, zo'r gilamlar bor. Sifatlari, nelari yaxshi. Xudo xohlasa, obunachilar, ikkinchi etajimiz ham chiqib oldik. Bu yerda tayyor gotoy g'oli bo'ladi. Sachaqli, sachaqsiz har xil ko'rinishda tayyor g'olilar bo'ladi. Do'konimizda ko'rib baho berib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, hozir birinchi yoyib sifatlarini, baholarini, eng qizig'i baholarini arzon baholarda chiqarib berishga harakat etamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ldan kelsa bir like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qanasa Ko'palbekka. Hamma haqidin budjetni raqamdan boshlar. Xudo xohlasa hozir yoyib ko'rsatib, sifatlarini, nelerini tushuntirib beramiz. Bu vajimiz metrajli bo'ladi. Obunachilar, kimadir to'g'ri keladigan bo'lsa, baholari, nelari arzon, skidka baholarda qo'yib beramiz bu vajini. Sifati o'rta, zakonniy vaj. Mening orqalari to'qilingan bo'ladi. Bu vajimizni baholarini to'xtaladigan bo'lsak, obunachilar, har bir kvadrati 50 ming so'mdan kelasizlardan bemalol xarid etib ketaverasizlar. Misol ishi 320 ga bir 4 metr, 4,5 metr bo'ladi. 4 metr deganingizdan bir 12-13 kvadrat chiqadi. 50 ming so'mdan 14 chiqqanda ham 700 ming so'm bo'ladi. 700-600 ming so'm bo'ladi. 12 oyga qarz olsangiz, arzimagan puldan to'lab beraverasizlar. Keyin buni boshqacha gullari bor. Xohlagan obunachilar bu vazda mening, в общем, zo'r vaj, buni ham sifatlari, nelari yaxshi, baholari 50 ming so'mdan kvadrati kelasizlardan bemalol xarid etib ketaverasizlar. Keyin bu vaj 50 ming so'mdan olgandan keyin bo'lib to'lar bormi, o'zini pulini bo'lib bersak bo'ladimi degan obunachilar bo'ladi. O'zini pulini 12 oy davomida bo'lib to'lab yuraverasizlar. Ustuna pena, sena, hech qanday foiz soiz minmaydi. Halol narsa. O'zini narxini 12 oy davomida bo'lib to'lab olib yuraverasizlar. Razmeri 3 metr, 4 metrlik kvadrati 50 ming so'm, 12 kvadrat bo'ladi. Durishi 600 ming so'mga tushadi obunachilar. 600 ming so'mmi? Xohlasangiz 6 oyda, xohlasangiz 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. 12 oyda bo'lib to'layman desangiz 50 ming so'm puldan tushadi ekan oyi. Masalan, 10 dona olsangiz eshigidan bir joy planingiz do'shalsa, oyina 500 ming so'm to'lab yuraverasizlar. Keyin yay Ko'palbek. Bunda boshqacharak dizayn, boshqacharak sifat. Xohlagan obunachilarga bu vazdadan ham chiqarib beraveramiz. Buna endi sifati sal yaxshilashdi obunachilar. Sachaqqa narsa bor bularni. Общем, sal sifati oshdi. Bularni baholarini to'xtaladigan bo'lsak, baholari 120, 100, kam 90 sotilgan. Hozir xudo xohlasa gilamlar 300 dan ko'rib keldik desangizlar, bu vazdan 80 ming so'mdan qilib beramiz. Kelasizlardan bemalol xarid etib ketaverasizlar. Keyin bu vazimizning bunda qizil suyetlar ham bor obunachilar. Qizil цвет lari, bular ham в общем zo'r, dahshat, chiroyli bo'lib turadi o'zi. Dalollara, nelara zo'r ketadi. Bahosini to'xtalgan bo'lsak, shu 120, 100, kami 90 sotilgan, gilamni 300 dan ko'rdik deyishsa, 80 ming so'mdan qilib beramiz. И плюс подарка si bo'ladi. Ham 12 oy davomida bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Shu gilamni turishi 1 million 200 ming so'm bo'ladi. 3 metre 5 metrlik gilam 1 million 200 ming so'm bo'ladi. 12 oy davomida qarzini olsangizda, atigi 100 ming so'm puldan bo'lib-bo'lib to'lab yuraverasizlar. Do'konimizga kelib bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Qalinliklarini ko'rsatib o'tamiz. Qalinliklari yomon emas, o'rtacha, законный gilam. Sifatlari nalari yaxshi. Keyin bunda yaxshiroqini so'ragan obunachilarga buningning yaxshiroq gilamlari ham bor. Bularning qalinliklari hargalarga qaraganda nisbatan qalin bo'ladi, narxlari yaxshi bo'ladi. И главный si orqasi kelaysiz bo'ladi bu yerdan. Sifatlari nalari yaxshi. Bu ajimizda bahosini to'xtaladigan bo'lsak, obunachilar, 150, 140, kami 120 sotilgan. Xudo xohlasa, Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rdik deysizlar, sizlarga 10 kun davomida 100 ming so'mdan qilib beramiz. И плюс bulardan ham do'konimizda barcha gilamlarni olsangiz ham и подарка si bo'ladi. Bir dona gilam olsangiz ham jaynamoz qo'shib beramiz. 5 million so'mdan oshsa 3-2lik, agar 10 million so'mdan oshsa 2,5, 3,5 bir pulli gilam qo'shib beramiz do'konimiz nomidan hadya. И плюс bizada доставка lari bo'ladi. Olib borib, do'shab, qirqib, tikib, taxlab beriladi. Ular бесплатный мут kelaverasizlar. Keyin bunda qizil цвет so'ragan obunachilar, qizil цвет ni zo'ri, yaxshisi. Ning turishini qarang, dahshat bo'lib turadi. Dalana, ayvona, в общем zo'r ketadi. Цвет ham do'nadan, bu yondan bir xil, bu yondan bir xil ko'rinish beradi. Orqasi kelaysiz. Bo'sh bo'ladi. Yuvib suqib ishlatiladigan бархатный шерсть bo'ladi bu sening. Dahshat bo'lib turadi. Лак ka bo'ladi qarab. Turishini qarang. В общем dahshat. Bularniki baholari shu 150, 140, kami 120 sotilgan. Bu vajimizdan xudo xohlasa 800 ming so'mdan qilib beramiz. 10 kun ichida kelib bemalol xarid etaverasizlar. Video chiqqandan keyin 10 kun davom etadi. Размер ine to'xtalamiz. 3 metre 5 metrlik gilam 15 kvadrat ishi turishi. Bularni keyin obunachilar размер lari nelari bor bizada. Hammasini размер lari bor. Kelasizlardan xohlagan размер laringizni xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Ya'ni, в общем dahshat чётко bo'lib turadi. Puluna to'xtaladigan bo'lsak, 1,5 million so'm. Ishi gilamni turishi 1 million 500 ming so'm bo'ladi. 12 oy davomida xarid etsangizlar bo'ladi. Bo'lib-bo'lib to'lab yuraverasizlar. 125 ming so'mdan tushadi har bir oyi. Kuningizda bo'lsangiz undan ham arzonroq tushadi. Kelib bemalol xarid etaverasizlar. Keyin bularni цвет lari bormi degan obunachilar, xudo xohlasa цвет laridan bundayni chiroyli цвет lari bor. Bu eng shu trendda turgan vajlardan biri. Baholari ham qimmat emas, arzon baholarda qo'yib berdik. Xudo xohlasa do'konga kelib bemalol xarid etib ketaverasizlar. Bu gapimiz ham shu. Bu atar размер i 3 metre 4,5 metrlik 13,5 kvadrat 1 million 350 ming so'mga tushadi ishi turishi. Buni ham 10 oyda bo'lib to'lasangizlar 135 ming so'mdan tushadi har bir oyi. Bo'lib-bo'lib to'lab yuraverasizlar. Пеня, сеня hech qanday o'z minmaydi obunachilar. O'zini pulini 12 oy davomida bo'lib to'laysizlar. Bank aralashami degan obunachilar yo'q, bank aralashmaydi. Kelasizlar, masalan, пеня siz, foizsiz o'zini pulini bo'lib to'laysizlar. Ining, xohlasangizlar bu vajlardan, ining. Durishina qarang, 3 metre 7 metr degan размер. Ining, 3 metre 7 metrlik 21 kvadratlik gilam. Bir zalingizni neyingizni egallab turaveradi. Gullar ham egizak gulli bo'ladi bularni. Bularning baholari shu 150, 140 lik, xudo xohlasa 100 ming so'mga tushirib qo'ydik. Bu yerdan shu 12 oy davomida bo'lib to'lab olsangizlar bo'ladi. Ining. Bunda yanada boshqacha цвет lari bor. Bularni yana qarang obunachilar. Gulini qarang, bu xabar qo'yinglar Durishini qarang. В общем dahshat bo'lib turadigan gilamlarda. Чётко sifati nalari yaxshi. Yuvib siqib ishlataverasizlar, orqasi kelaysiz. В общем dahshat, ajoyib bo'lib chiqadigan o'zidan biri. Ining. Baxabar qo'yinglar. Qo'ldan kelsa bir like bosib qo'yinglar. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, sizlarga shu arzon bahoda и qarzini gilam qo'yib netib beraveramiz hali, xudo xohlasa. Hali yangiliklarimiz ko'p, yangiliklar kelib turibdi. IBS nima deydi obunachilar? Kvadrat metri 200 dan ziyod sotilingan. Xudo xohlasa, shu gilamlar 300 YouTube kanalimdan ko'rib keldik desangiz, 180 ming so'mdan qo'yib beramiz. 3 metre 5 metrdan razmer bo'la. Kelasizlardan bemalol xarid etaverasizlar. Ya'ni вообщем dahshat, gullar ham egizak gulda bo'ladi. 3 metre 5 metr bo'lsa ham bo'ladi, egizak gul bo'lib kelgan. Ya'ni kelib bemalol xarid etaverasizlar. Bularni baholarini yana bir xato hisoblab ham beraman. 15 kvadrat 2 million 700 ming so'm tushadi ekan. Ishi turishi 12 oyda 225 ming so'mdan to'laysiz oyina. Kelasizlar, 225 ming so'm puldan to'lab beraverasizlar. Buni ham yayba kepalbek. Xohlagan obunachilar mening nevajadan ham bor. Kelasizlardan bu endi razmeri kichikroq, bahosi ham sal arzonroq chiqadi bularni. Где-то bir 180 190 ming so'mdan tushadi bularni oyi. Kelasizlardan bemalol xarid etaverasizlar. Вообщем dahshat. Endi sal qalinroqlaridan ko'rsat endi. Bularga nisbatan sal narsa oshsin, video dim cho'zilib ketmasin. Bu aja qarang, voh voh. Nima deydi bu obunachilar? Jannat gulli, eng shu trendda turgan o'zida. Вообщем dahshat o'zi bu. Bularni 200 dan ziyod sotganmiz, xudo xohlasa. Kam 200 sotilingan, xudo xohlasa, buni ham 190 ming so'mdan qilib beramiz. Faqat 10 kun Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rib keldik desa 190 ming so'mdan bemalol xarid etaverasizlar. Ishi turishi 3 metre 4 metrdan razmer 12 kvadrat oyina atigi 190 ming so'm puldan tushadi. Kelasizlar, bemalol xarid etib ketaverasizlar. Üstüne peyne, sene hech qanday foiz soiz hech o'z minmaydi. O'zini narxini 12 oy davomida bo'lib to'lab beraverasizlar. Ya'ni durishini qarang, bular qalin bo'ladi. Obunachilar, ko'zali, chistin, sakzavutni gilamlari bo'ladi bular. Вообщем dahshat turadi o'zidan biri. Keyin bunda yana bir boshqacha sveti bor, необычный svet. Svetini qarang mana obunachilar. Kirga o'tiradigan dalallara, nelara dim zo'r ketadi. Вообщем dahshat svet bular ham. Keyin shu oshnam yaybar shu go'kin ham dim zo'r, shu go'k ham dim ko'p odam xalab olib turibdi. Ya'ni bu yerga qarang. Svetini qarang mana obunachilar. Eng ko'p sotilib turgan o'zidan biri. Kelasizlardan bemalol xarid etib ketaverasizlar. Ishi gilamdan xarid etgan obunachilar, mijozlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bir like bosib beringlar, bizani uyda bor, shundan do'shalik deb kommentariya yozib o'tib ketaverasizlar. Dim ko'p odam mo'yna berganman lekin, xudo xohlasa shu kanalimdan ham bor. Olib ketgan, do'shagan, olib borib do'shab bergan obunachilarimiz bor. Baholari sal tushdi. Yanada olaman deb yurgan bo'lsangizlar, kelinglar, bemalol xarid etaverasizlar. 220 ham, 200 ham, 250 ham sotilingan bular vaqtida. Hozirda 190 ming so'm. Kelasizlar, bemalol xarid etaverasizlar. Razmeri, ishi turishi 3 metre 4 metrlik 12 kvadratlik. Kelasizlardan bemalol xarid etaverasizlar. Oyina 190 ming so'm pul to'laysizlar. Bir udlu zalni egallaydi. Oyina atigi 190 ming so'mdan pul to'lab beraverasizlar. Kelinglar, bemalol xarid etaverasizlar. Gullar ham, nelar ham dim dahshat, dim zo'rvach. Keyin buni keyin bunda momiq degani bor. Nima deydi bu obunachilar? Svetini qarang buni. Endi bu yerga qarang buni. Dönüşünü gördünüzmü? Endi videoda dim görünmedi, lekin haqiqatdan ham kelasizlardan ko'rsangizlar o'zi dim необычный bo'ladi. Dahshat bo'lib turadi. Bu vazimizda bahosi ham shu 250 220 sotilingan. Xudo xohlasa, buni ham 190 ming so'mdan qilib beramiz. Kelinglar, 190 ming so'mdan bemalol xarid etib ketaverasizlar. Ya'ni arzon baholarda zo'r gilamlar. Kelib xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Bu yerga qarang. 3 metre 3,5 metr degan gilam. 3 metre 3,5 metrlik gilam вообщем dahshat zo'r bo'lib turadi. Gullarini qarangmi? Dönuvchan bo'ladi, buyoni boshqacha, buyoni boshqacha bo'ladi ularni. Dönadan bo'ladi. 10,5 kvadrat 190 ming so'mdan bo'lgandan 2 million so'mga boradi ekan. 12 oy davomida bo'lib to'lab yurman desangizlar, arzima ham puldan tushadi. O'zingiz bo'lib bersangizlar ham bo'laveradi, telefon bo'lsa. Ya'ni Keyin qalinroqlaridan ham ko'rsataver. 10,5 90 1 995 12 oy qarz olsangizlar 166 ming so'mdan tushadi ekan oyi. Kelasizdan bemalol xarid ketaverasizlar. Mana klientlarimiz ham gap qo'shadi. O'zi ozon bilan olib turibmiz bo'lsa ham ekan. Ertaroq kelib bu gilamlarimiz ham yana вообще dahshat bo'lib turadigan gilamlardan biri. Baholari 250 ming so'm har bir kvadrati. Bu иранский bo'ladi. Sifatlari nalari zo'r. Dahshat o'zi qalin. Вообще чёткий премиум качество da chiqqan. Xudo xohlasa bu yerdan baholarni tushirdik. Kelinglardan 230 ming so'mdan xarid etib ketaverasizlar. Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rdik deysiz, 230 ming so'mdan xarid etib ketaverasizlar. Плюс и подарка lari borki bu yerga qaranglar. Obunachilar, в общем, чёткий. Durishini qaranglar, цвет ini qaranglar. В общем, dahshat цвет da chiqqan. Kelinglar, bemalol bu yerdan ham shu arzon baholarda xarid etib ketaveringlar. Xudo xohlasa. Keyin obunachilar, bu ko'rsatamiz desak, to'g'risi ham videodim cho'zilib ketajak. Shuni ham ko'rsataymiz. Videodim cho'zilib ketajak. Xudo xohlasa, gilam kerak bo'lsa, do'konimizga kelib bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Xohlaganlaringizni 12 oy davomida halol nasiya qarzini beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Nima deyman? Bu ajimizdan bahosini aytib o'tib ketadi, yayilganda yayildi. Kvadrati 300 ming so'm sotilgan. Xudo xohlasa, Gilamlar 300 YouTube kanalidan keldik, ko'rib keldik deysizlar, 270 ming so'mdan qilib beramiz. И плюс подарка lari nelari bor. Kelib bemalol xarid etaverasizlar. Do'konimizda ko'rib turgan gilamlaringizni barchasini 1 oydan 12 oy davomida qarzini beramiz. Xudo xohlasa, do'konimizga kelib bemalol xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Nima deyman, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar.